Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Bozor shamoli. Birodarlar, 2024-yil 31-mart hafta kuniga yakshanba, biz Farg'ona viloyati Quva tumani Quva mol bozoridamiz. Do'stlar, sizlarga bugun xudo xolasa chiroyli qilib, sut ko'p sigirlardan, xudo xolasa yosh ko'chat novvoslardan, xunachilardan barchasini qo'ldan kelgancha harakat qilib sizlarga narx-navodan bugungi bozorda ham xabardor qilamiz do'stlar. Videolaringiz yoqsa like bos, kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirasizlar do'stlar. Mehnatlarimiz faqat sizlar uchun. Sizlarni xursand qilib like bosib turgan qo'llaring faqat dollar so'rasin do'stlar. Sigir bozoriga kiramiz birodarlar. O'z yaqinlaringizga videolarimizni podelisa qilib jo'natib ko'rasizlar yaqin aka birodarlaringizga. Birodarlar, Telegram kanalimizda ham Bozor shamoli kanalimiz bor. Chorvalaring bo'lsa tashlab beraverasizlar, biz sizlarga besplatni qo'yib berib turamiz do'stlar. Besplatni. Telegram nomerimiz 90 407 50 70 do'stlar. Tashlaverasizlar, chorvalaring bo'lsa besplatni qo'yib berib turamiz, adirdonlar. Bozor shamoli 90 407 50 70. Do'stlar, birinchi sigirimiz sut ko'pidan deganlarga Xo'jaliyeva boyvachcha kelsa 1 yilmi atrofida. Bolasi nima aka buni? Bolasi sonazi. Sut ko'pmi deyman aka buni? Do'stlar, 2 marta suti bor. Yo'q, so'z yo'q. Tayna qaranglar bunda. Bola nechinchi? Bola ikkinchisi. Ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi. Bitta mahallani bemalol qoplab taqa. 20 litr deb aytibdi. Pulli nechi pul? Pulli nechi pul? Pulli 10.5 marta qilyapti, 6 million 500 ming bozorda sodasi bo'ladi do'stlar. 20 litr sutga deb aytib o'tyapti. Sigir oma rosa sut do'r ekan. Ishqovozlarga nomeringizni bering. 90 530 68 35. Ishqovozlarga aloqaga chiqaverasizlar. Kelishib bo'lsanglar, dastavka ham qilib beradi. Oma mol, gap so'z yo'q, oma rosa hosildor ekan do'stlar. Hosil qaranglar. Gap so'z yo'q. Mana do'stlar. Do'stlar, sigirimiz soda bo'lyapti. Sigirni ko'rib qo'yamiz. 14 bo'ldi deyapti. Endi men ko'rgan ekanman. Bo'ldi, o'tamiz. Bolasi yaxshi ekan. Nech pul berdingiz aka siz? 13 qilyapti. 13 million so'm. Bola sonazi. Do'stlar, bozorda hozirgi sodasi 13 million so'm. Bolasi sonasi aka, nechinchi bolasi aka buni? Bolasi aka. Nechinchi bolasi? Qutilar ham o'qiyalar, o'qisayki. Bering. Yo'q, yo'q. Acha nomeringizni berasizmi ishqozlariga? 33-li 113 0993 0993. Akamizga aloqaga chiqaverasiz ishqozlarimiz. Ammo Xo'jaliyev opa ekan bu. To'g'ri, yo'q, lekin bolam yaxshi bo'ldi. Tutaylari zo'ridan deganlar. Uchay yumshoq aka bolangiz tutay. Do'stlar, bolasi nima aka buni? Bolasi sonasi. Xo'jali bobidan. E'tibor joyida. Sifatlari ham chiroyli ekan do'stlar. Nech kunlik aka bolasiz? 5 kunlik bolasiz. Bolasi sonasi. Sut nechta aka buni? 10 litrga yaqin. Qablari qaytsa yana ham sutga kirib ketar ekanda. Puliga nech pul so'rayapsiz? 18 million kami bor. Bozor savdo qildimi aka? 14 million so'mga sotmayapti ekan do'stlar. Kelishib bo'lsangiz dastavka qilib chiqarib yuborasizmi aka? Nomeringizni bering aka, ishqozdan. 91li. 327 74 87. Ishqozdan bo'lsa akamizga aloqaga chiqarasizlar. Go'zal. To'r kurak deb aytib o'tgan. To'r kurak bo'lsa nechta tuqqan bo'ladi? Ikkitami? 1 million. Ikkinchi bolasi ekan do'stlar. Oma yaxshi sigir ekan. Aloqaga chiqarasizlar ishqozdan. Salomlarimni ko'rpasizmi? Sut ko'pidan deganlarga yangi tuqqan, sifati ham chiroyli ekan. Bola xonasi do'stlar. Sigiring bormi desa bor dedi xon aka. Do'st, nechi kunlik bolasi buni?
5 kunlik. O'g'izdan ajratdim. Hali ajragan. Nechta litr sog'yapsiz? 20 litr. 20 litr. Gap so'z yo'q. Olim molni sifatiga qaraganda mol chiroyli ekan, sifatli. Nech pul so'rayapsiz oshna? 20 million so'm kam bor ekan. 20 million so'm kami bor. Bolasi xonasi. Hali kindiklari ham tushmabdi. Tuyalari ham chiroyli ekan. Bozor savdo qildim oshna. Nech pul bermayman? 20 million so'm. 14 million 500 mingga bermayapsiz. Nomeringizni bering ishqozlari. 99 li. 107. 76 30. Shuchalar aloqaga chiqarasizlar. Sut ko'pidan deganlar. Yangi tuqqan sigirimiz do'stlar. Bolasi unajin shakli. Ko'rib chiqamiz uni. Sizlarni qiziqtirgan barcha ma'lumotlarni berib o'tamiz. Xo'jalik bobidan deganlari. Ustoylari ham chiroyli ekan. Ko'rdingiz. Bering aka, nech pul bo'lyapti bozor? 13 million. 13 bolanisimi? Bolasi Novos. Novos ekan do'stlar. 13 million. Bu nechinchi bolasi? 4-chi bolasi. 4-chi bolasi do'stlar. Sutchi aka buni? 8 litr. 8 litr. Sinoqdan bor. Sutoylari ham 4 joyda haddan ekan. 13 million so'm bozor savdo qilyapti birodarlar hozirda. Acha ishqovozlarga nomeringizni beramizmi? Bitta baraka deying. Yo'q, nomerimiz. Mana, tayyor qo'lini ushlab savdo qilyapti. Baraka deying, bitta oz bo'ldi. Bering aka. Nomer qo'yamizmi? 93 li. 315 00 00 79 14 millionga vodiy bo'lib dastaxat qilib beraverasizmi? Kelishamiz. Bo'ldi, yaxshi so'z. Birodarlar aloqaga chiqarasizlar, ishqozdan bo'lsa. Akamizdan bo'lsangiz. Aloqaga chiqib bemalol sizlarni qiziqtirgan mollar savdo qilib olaverasizlar. Bolasi Novosdan so'ragan ko'chalarimizga sut ko variantidan. Ayyam hosili ham, molozi ham yaxshi ekan. Do'stlar. Bolasi Novos ekan aka? Bolasi Novos. Suti nechta o'chiroyli edi? 15 litr sutga. Nechta so'rayapsiz? 22 million so'm so'rayapti. Sutlari ham rosa sog'aydi xon ekan. Nechinchi bolasi bu? 3-chi bolasi. Bozor savdo qilyaptimi? 18 million 500 mingga bermayapti. Novos ekan. Nomeringizni bering aka ishqovozlarga. 91 li. 126 8704. Do'stlar aloqaga chiqarasizlar. Xo'jalik bobidan deganlarga do'stlar. Menimcha puli yengil bo'lsa kerak. Bolasi nech kunlik o'zizicha? Aynan ketyapman. Bir kunlik o'zizicha. Sut sog'yapsizmi aka? O'g'izda sog'ish bo'l. Nechinchi bolasi? Nechinchi bolasi? Bolasi aka 3 dona? 3 dona. 4 ta emasmi? Qo'y, ishdik. Puli nech pul? Yaqin ayting. 14.5 kami bor. Kelishmasangiz dastafga qilib yuboraverasiz. Nomeringizni ayting. 90-li 160 2001. Do'stlar aloqaga chiqaverasizlar. Ishqovozlar bo'lsa, pulni yangilidan deganlar. Bolasi zo'ridan deganlarga, bolasi buqa, denasi ham yaxshi mol ekan. Sutlari ham zo'r. Ho'p, bolasini emizi bir uzoqroq yetaladigan sigir ekan. Nechinchi bolasi aka bu? 2-chi bolasi. Bolasi nomi? Suti nechta? 10 litr sut ekan. Ammo bolasi kuchli narsa ekan, do'stlar. Orqalari ham keng ekan. Nechta so'rayapsiz aka? 18 million. 18 million baho so'rayapti. Savdo qilishdimi aka? Nechta pul bermaysiz? 16 million so'mga beraman, do'stlar. Qasdan ko'rib turamiz. 16 million so'mga sotilmayapti. Shimol aka, do'stlar. Nomerlarni so'rab o'tamiz. Aka, nomeringizni berasizmi ishqovozlarga? 94 li. 491 77 76. Ishqovozlaringiz bo'lsa aloqaga chiqarasizlarmi? Kuchli narsa ekan bolasi, do'stlar. Bolasini tashab qo'yadi xon aka. Do'stlar, yangi tuqqan variantidan. Bolasi Novosda shakli menimcha. Savdo qilishyapti, savdosini ko'ramiz. Nechta pul beryapsiz aka bunga? 6. Bolasi Novos ekan-a? Bolasi Novos. Bolasi Novos sifatligidan. Nechinchi bolasi bu? 4-chi bolasi. Nechta sog'yapsiz aka? 10 ta beryapti. 10 litr sutga, do'stlar. 4-chi bolasi. 10 litr deyapti-ku akamiz.
Nesi pul veriyapti aka hozir? 16 million 600 ha? 16 million 600 ming so'mga sotmayapti ekan do'stlar. Bolasi novoz. Yaxshi, o'may katta mol ekan. Orqalar ekan ekan. Nomeringizni berasizmi ishqovozlariga? Bo'ldi, gap yo'q. Akamizda dehqonchilik ekan, bitta sigiri bor ekan xolos. Sotib olsa telefonlarga javob bera olmasa ekan do'stlar. Stellar ham yaxshi ekan. Bozorni versin, yaxshi molachi. Xo'jalik bobidan do'stlar, pul yengiladi. O, tutaylari. Katta mol tutaylardan ekan. Bolasi nima buni? Bolasi xonajinini. Enasi nechinchi bolasi? Ikkinchisi. Yosh turib ikkita tug'ib qo'yibdi-da, shashalar. Yaxshi jon. Xo'jalik boba ekanmi do'stlar? Yetalamaymi? Ya yaxshi, puli nechi pul? Bo'ldi, ko'p yetalamay. Ko'sta yani. Puli nechi pul? Aka tushiga beraversin. Ayting, nechi pul versin? 10 bersa bo'ladimi? Yo'q. 10 million ozmi? 11 qilishdi-da. A, 11 millionga sotmayapsiz. 11 millionga bermadi. Cha qo'shamikin. Ova bolasi kuchli narsa ekan. Bolasi kuchli narsa ekan. Do'stlar, 12 millionga dastavka qilib vodiy bo'ylab berib yuboraverasiz. Nomeringizni ayting ishqozlaringiz. 91li. 126. 8717. Ishqozlaringiz bo'lsa akamizga aloqangiz ko'rasizlar. 12 million vodiy bo'ylab dastavkasi ichida do'stlar. Yaxshi. Yaxshi. Yo'q, yo'q, yemoq ichmoq yaxshi. Ariga javob. Bolasi ham haqiqatda yaxshi narsa ekan do'stlar. Ishqozlaringiz bo'lsa aloqangiz ko'rasizlar. Bolasi nomosidan deganlar. Nesi pul verdiniz Nezat Ege? Enesi 10 milyon. Ene bolanın nesi kutluyum? Kısır mı ki enesi? Kısır dediniz değil mi lan? Enesi rozunu 10 milyonu sodakalı yap. Çekemiz verme yap. Bolası ne olsun? Bu ne üçüncü bolasıydı ki? Bolası mı olmuş ki? Üçüncü bolası. Mal yakışı sıfatlayayım. Allah ki. Yeti bak şu an. 10 milyonu vereyim enesini. Bolasini ham addenni sotaverasiz. Novoz chiqvozlariga do'stlar, ko'chat novoz chekin. Bolasi ham yaxshi enasidan kam bo'lmaydi xon novoz. Do'stlar, isroni suhbatlayapti. Uchinchi bolasi. Nomeringizni berasizmi aka chiqvozlariga? Yo'q. Sizga. Bo'ldi, yaxshisiz. Akamiz bir marta qo'limizga sigir tushdi, deyapti. Yaxshi bo'lsin. Vereyim 10 milyon yayınasın. Yakşı 10 milyon zor bu. Aka ne spül oldu buna mı? Şef ne spül oldu? 91. 9 milyon 100 milyon dostlar. Şu novasını satalım. Bu novası ne spül oldu aka? Ha ne spül oldu? 9 milyon mu dostlar? Xo'jalik bobidan deganlarga puli yengil bolasi novoz. Salayekum. Aka puli nechi pul buni? Puli aka 13 million tushdi ekan. Puli ham yengil ekan-da xo'jalik bobidan 13 million kam bor tushdi-chi. 7 litr. 7 litr. Ha, bolasi mishka ekan-a? Novoz. 7 litr sutga. Tishi qanaqa buni? Ochadimi tishini? Mana do'stlar. Ikkita tutaman. Bo'ldi, gap so'z yo'q. Ne ko'rinda zo'r. Qimmat bas. Yaxshi, puli ham yengil xo'jalik bo'lib qolgan. 13 million ekanmi bu? Nomeringizni bering ishqovozlarga aka. 13 million aytgan narxga dastavka qilib bera olasizmi? Vodiy bo'lib. Bering nomeringizni. 91lik. 91lik. 113. 113. 03. 01. Do'stlar, 13 million vodiy bo'lib dastavkasi ichida. Beradi akamiz bo'yni. Bolasi pul to'laydi xonaga. Enasi qolib ketar ekan-da bepulga. Bo'lsa, sog'ib ko'raverik. Do'stlar, aloqangiz ko'rasizlar. Xo'jalik bob. Puli ham kichkina, mol dozi ham. Qalampir yelin deganlardan ekan. Xonajin ekan-da u. Bolasi novosi. Nechi kunlik bolasi? 10 kunlik. Susi nechta? Suti aka 7 litr. Suti 7 litr. Puli chi? Beryapti. Puli nechi pul? Puli aka 13 million ozgina kami bor. Bozor 11 million chiqadi. 11 million 200 ga bermayapsiz. 12 millionga dastavka qilib beraverasizmi? Kelishsa beraveraman. Yo'q, kelishsa emas-da 12 millionga vodiy bo'lib dastavka qilib beraverasizmi? Nomeringizni bering, ishqozlar. 90li. 845. 0989. Do'stlar, 12 millionga vodiy bo'lib dastavkasi bor. Bolasi novosidan.
birinchi bolasi ekan. Hoja Ali bo. Aloqangiz qo'rasizlar chiqozlar bo'lsa. Do'stlar, keyingi sigirimiz Hoja Ali bo. Bu ham bu ham shu Boyvastiga kelsa, bir rugima, ya yetib, yetmasdan. Plus minusini angladi. Bolasi xonasi ustun eshitib buni? 78 litr. 78 litr. Nechinchi bolasi? 2-chi, 3-chi. Tutaylar ham chiroyli ekan. 2-chi, 3-chi bolasi. Do'stlar, puli nech pul ekan buni? Ha, bo'lyapti. Hojali bobo. 12 millionga bermayapsiz. 13 millionga dastafi qilib beraverasiz, modi bo'la. Nomeringizni bering. 90-li. 833 0705 do'stlar, vodiy bo'ylab dastavka qilib beradi. Aloqangiz ko'rasizlar, ishqozlar. Yaxshi bola ekan. Bolasi novoz. Suvda bo'lyapti. Bu nechinchi bolasi? 3-chi bolasi. Sutini ichdi. Sutini ichdi. 10 litr. Bolasi novoz edi. Bolasi novoz do'stlar. Mashallam suvdan qilyapti. Nechi pul olyapti suvdan so'ng? Birodarlar, bolasi novozcha 10 litr suvga, 3-chi bolasi 17 million so'm suvdan qilyapti. Yaxshi bola ekan. Sizlar ham chiroyli. 17 million so'm bozorda narxi. Do'stlar, bo'g'oz ishqozlariga bo'g'oz bozori yo'q-ku. Bo'g'ozlar narxini ko'rib chiqam. Birinchi etapga yaqin bo'g'ozni ko'rib qo'yildi. Yaqin shakl aka bu, ha? Javorda pul balaga kelsa, mizotga kelam yo'q. Sifatli, sifati ham joyida. Gazlari ham chiroyli bo'g'oz ekan, do'stlar. Bu nech kunlik qolgan? 12-15 kunlik, uzoq 15 kunlik qoldi deb aytayapti. Puli nech pul? 15 million. Bozor nechi pul qilyapti? 13 millionga bermayapsiz. Qorin nechinchi qoringa? 2-chi. 2-chi qoringa. 13 millionga bermayapsiz. 14 millionga dastavka qilib beraverasizmi, vodiy bo'ylab? Gaplashib ko'ramiz. Yo'q. Mana gaplashmayin, borilsa-da 14 millionga ishqozlar bo'lsa dastavka qilib beraverasiz. Nomeringizni bering. 91. 91li. 118. 82. 82. 79. 79 do'stlar, yaqin bo'g'oz ishqozlariga 14 millionga vodiy bo'ylab dastavka qilib beraveradi. 400 mingga dastavka qilib bersa, akaga ham. Shu 13 7, 13 6 larga qolar ekan-da. Aloqaga chiqarasizlarmi? Yaxshi bo'g'oz ekan do'stlar. Keyingi bo'g'ozimiz, akukala, bo'g'oz ishqozlari. Aka, bu necha oyli? Necha oyli bo'g'oz? Narigisiyami? Necha oyli bo'g'oz? 8 oyga to'lib o'tdi. 8 oyga to'lib o'tganida, e'tibor joyida. Nechinchi qoringa, aka? 3-chi qoringa, do'stlar. E'tibor zo'r ekan. Qalardan ko'rib qo'yamiz, do'stlar. Tuli nechi pul, aka, buni? Nechi pul so'rayapsiz? 17 deyapti. 17 million so'm kami bor. Bozor savdo qilyapti? 15 qilyapti. 15 millionga bermayapti, do'stlar. Tutaylar ham. Shikamam bolam, e'tibor joyida ekan. Ishqozlarga nomeringizni berasizmi aka? Obodasiga, iloyi mozori zeri sotib oling. Ayting nomeringiz. 93. 93li. 322. 322. 7766. 7766. Do'stlar, aloqaga chiqarasiz. Bo'g'oz ishqozlari. Do'stlar, keyingi bo'g'ozlarimiz. Ikkita bo'g'ozi bor ekan. Sifatlari ham joyida, e'tiborchi joyida yaxshi bo'g'ozlar ekan. Ko'rib chiqamiz, akamizdan ma'lumotlarni olamiz. Bo'g'ozlar, narxini bozordan. Bu birinchidan nechinchi qoringa? 2-chi, 3-chi. Ha, ikkisi ham 3-chi qoringa. 3-chi qoringa bo'g'ozlar. Oyichi aka bular? 8 oylik, 7 oylik. O'ng qo'limizda 8 oylik, chap qo'limizda 7 oylik. Pulichi aka bularda? 13 millionga 14 deyapmiz, kami bor. Do'stlar, buni ustiga 13 million, narigisiga 14 million. 7 litr suti ham bor. Qaysi birini? Ha, bo'g'oz suti ham bormi hali? Do'stlar, yaxshi variant ekan mana shunisi. Bo'g'oz 7 litr suti bor deb aytib o'tdi. Oq suti ekan do'stlar. Bo'g'oz variantida suti boridan. Aka, ishqozlariga nomeringizni bering. 90-li. 835 4477 4477 kelishmasangiz dastavka qilib beraverasiz. Akukalar vodiy bo'ylab dastavka kelishilgan holatda. Bo'g'oz suti bor variantidan. Narigisi ham sifatli ekan. Aloqaga chiqarasizlar ishqozni.
Aka-uka birodarlar, bugungi videomiz xolasa shu yerda to'xtatamiz. Farg'ona viloyati Quva tumanidan bo'ldi. Sizlarga kattakon rahmat deb qolamiz. Bugun sizlarga bozorda narx-navosini ko'rsatib, narx-navosidan xabardor qilib qo'yganimizga biz xursandmiz do'stlar. Videolarimiz yoqqan bo'lsa, like bosib, kommentariyada do'st fikrlarni qoldiraverasizlar. Kimga qanaqa hayvon qizi, xolasa qo'ldan kelgancha sizlarga ko'rsatib beramiz do'stlar. Videolarimiz modelisa qilib qo'yaverasizlar. Hammalarga rahmat deb qolamiz. Sobir yurtda bizni ko'rib turganlardan kattakon rahmat. Ishlangan kasbni ko'rganlarga Alloh baraka bersin. Mehnatlaringiz sizlar uchun. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha o'zingizlarga ehtiyot qilinglar.